Zeriklar, zerikib qolmaysizlar deyaptikam. Hop, bu ko'chalar chiqqanini qarang, mana sementallar chiqibdi, mana kichkina zotdor parodalar ham chiqibdi novvoschalarni. Shulardan mana hozir narxlardan sekin surishtiramiz bozorni ko'rib. Mana bu yerda chiroyli olomonlarni, shvetmonlarni terib qo'yishibdi. Mana sigirlarimizni ham savdo qilishadi quloqlaridan. 8-inchisini yangi chiqarib deyishadi. Taxminan 3-inchisi bo'lsa kerak. Qismisiz? Qalay bo'lyapti savdolar? Asta-sekin. Aylantirib olib qo'yuvroq. Bo'ldi, qo'yuvroq qilib, hozir chiroyli qilib olamiz, buni tanishtiramiz. Ha. Bishkek. Yashang, bo'g'as. 8 oylik bo'g'as. Ha, bo'ldi. O'zlari ham mana chiqqanlar. Bo'ylari baland o'zlari. Yaxshi mahal. Kafelni yaxshi teringlar faqat. O, ustalar ekan-da. Ustada ular. Yaxshi ishlanglar brigada. Hamma chiroyli buzoqchamiz, ana akam berishmayapti. Qaydagi akam ol? Qirg'izistondan kelganmi? Ha, Qirg'izdan tushganmi? Ha, Qirg'izistondan tushganlardan ekan. Ikkita kichikroq xunojinchalardan, xunojinchalardan ko'proq ko'rsatamiz dedik. Xunojinchalar bozordamiz. Chiroylisi bor ekan ana bir jup. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun mana 13 dekabr sanasi, mashinalar pirillayotgan edi. Biz shahid tergachi mo'l bozoridan video syomka qilib qaytyapmiz. Mana narxlarni ko'rishingiz mumkin. Talablangan binoni, xunojim, boshqalardan hammasidan ko'pgina syomka qildim. Bir ikkita muxlis akalarni shu oldi, Islomjon bor xunojimlardan ol deb ham nima deydi? E'tiroz bildirishdi. Xunojinchalardan ham ko'proq oldik. Savdo sigirlardan ham ko'pgina oldim. Novoslardan ham bor. Smintal, Golshteyn, Zotton mollardan ham chiqqan ekan. Ulardan ham narxlari bor. Marhamat do'stlar, dollar kursimiz 100 dollarimiz 950 ming so'm atrofida bo'lyapti. Kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying-a. Video yoqsa albatta like ham esingizdan chiqmasin. Bizni do'stlar. Mana tergachi bozoridamiz hozir. Birinchi bo'lib mana ikkita bo'g'ozchamiz ko'rinib qoladi. Shulardan syomka qilay dedim. Bu yoqlardan yana bolalar, mollar ko'p, yaxshilar bor ekan. Yo'qlar, novoschalardan ham ko'rdim. Ulardan ham syomka qilamiz. Endi hozir mana birinchi syomka qilay dedim. Bu orada sotilib ketib qolsa ko'rinmay qoladi. Chiroyli-chiroyli shved paroda bo'g'ozlarimiz chiqdi birinchisiga, adashmasam. Hozir ma'lumotlarini so'raymiz. Semiz-semiz ikkalasi ham nima deydi? Chiroyli mol qiladigan ekan-da, odam ko'rsa boqadigan, havas keladigan. Yosh ekan. Yosh, sizmas ekan. Yaxshi. Ekalasi mana bo'g'oz ekan, birinchisiga ekan o'sha aytganimizdek. Hozir bunisi 6 oylik deyapsizmi? 7. Bu 7 oylik, nargisi 6 oylik bo'g'oz ekan. Tishlari ikkitadan chiqarganmikan kurash? Shuning bo'zakchasi ikkita. Ha, bunisi bo'zakcha, bunisi ikkita. Juda mol qiladigan ekan-da, buni haligi nima deydi, bo'g'oz chiqib qoldimi go'shtga aylaganda, yemlaganda bo'g'oz chiqib qolib shekilli, juda semirgan etlar yaxshi ekan. Pulini qancha so'rashyapti endi hozir? 17. Naqd jazman savdo qancha chiqdi? 17. Ekkalasiga 17 million. Mana chiroylisini yakka baho qilishdimi? 8,5 qilishdimanmi? 8,5, 87, 8 million 700gacha mana chiroylirog'ini savdo qilishibdi. Endi zotlar yaxshi bir chiroyli mollar ekan-da. Semizligini ham ko'ring, shulari bilan yoqdi. Endi yana bolalarga, savdolarga qiziqamiz, sekin. Mana sut ko'proqlaridan. 8-inchisini yangi chiqarib deyishadi. Taxminan 3-inchisi bo'lsa kerak. Hozir buni haqida ham ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Etlari yaxshi, zoti yaxshi. Mana orqalari keng, semiz mol ekan. Bolasi nima, xunojimmi? Xunojin aka. Xunojin ekan-da, smintalga o'xshab chiqqan ekan-da. Xunojin ekan-da, urib qo'yilgan o'xshaydi. Qancha suti bor deyapsiz? 15 litr suti bor sutkasiga. Yashang, 8-inchisini endi chiqardi deyapsizmi? 3-bolami? 2-bolami. 2-sinchisimi bu?
Aka bu YouTube'ga ketyapti hozir. Ha? Hazildan tashqari. Yo, hazildan tashqari YouTube'ga. YouTube'ga ketyapti. Ha? Nechta pul so'rashyapti? Bozor qancha qilyapti aka? 14 million. 14 millionga chiqib bermayapsizmi? 14 million. Men ko'rardim-da shu bola shu. 14 millionga ekan. 14? Ha. 14 millionga xunojim bolasi bilan berishmayapti. Hozir oqqa ham qiziqamiz yonida turganga. Mana yaxshi ekan. Ekalas. Endi mana ham yaxshi ekan-da sigir ham. Mana oq aka. 14 million bir. Sut ham o'rtacha ekan buni ham. Hozir ko'raylikchi. Sigirimiz sog'lom ekan. Kavushlar qaytarib turibdi. Bolasi nima ekan aka? Buqachami? O'. Bu sal narxi ham qimmatroq yuradi buqacha bo'lsa bolasi, qarang. Yangi tug'ilgan. Qancha sut beryapti siz? 12 ta. 12 litr sut beradi deyishyapti. Molda endi bolasi ham emandi, undan tashqari. Bir haftalik bolasi. Bir haftalikmi? Qancha so'radi bozor? Qancha pul beryapti? 10 million 100 ga bermayapsiz. 10 million 100 ga berishmayapti ekan. Sigirimizni mana shuni ena bolan, novos bolasi bilan bir haftalik. 10 litr oshiq sut beradi deyshyapti. Sutkasiga. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bola. 3-chi bolasi. Mana bu yerdan yana Jaydar o'g'illarimiz kattasidan bor ekan. Uni ham bolasi lekin xunojin ekan-da. Sut ko'p mol ekan, yaxshi ekan. Sog'imlari katta-katta, har birtasi bir stakandan bor-da. Hali soqqani maza ekan-da, oson sog'lar ekan sigirimiz. Bolasi xunojin ekan edi-mi? Bolasi katta. Uni vaqt xunojin. Xunojin. Nech kunlik bo'lib qoldi bolasi, aka? O'tgan jumada bo'ldi. Bir haftada shunchalik kattami? A suyagi buzuq novosdan qochgan ekan-da. O'zi ham enasi ham katta ekan-a. Nechinchi bolasi deyapsiz? Nechinchi bolasi aka? 3. 3-uchisimi? A yosh ekan sigir ham. Endi 3-uchisi ekan. 8-ta tishi bor. Tish bosmagan. 3-uchinchi bola 8-ta tishi bor deyshi. Hozir 10 millionga berasizmi deb savdo qilishyapti. Mol tepadi shekilli savdirgani. Hozir 10 millionga aka berasizmi deb savdo qilib so'rayman turishibdi. Umuman olganda savdosi bu sigirimizniki, xunojim bolasi bilan 200 ming kam 11 million, ya'ni 10 million 800 ming so'm bo'pti ekan. On million 800 ga berishmayapti yana bo'landi bolasi xunojim. Tinchmi? Ishlar yaxshimi? Ha, bo'ldi. O'zimizni sal kichikroq bo'lgan mollardan ko'rsatamiz desak. Bolasi nima ekan buni? Urg'ochi, xunojin ekan bolasi, lekin gavdalari kichikroq bo'lgan, suti yaxshi bo'lgan mollardan bittasi. Pullari arzonroq. Shu sigirimizni hozir qiziqaylikchi. Nechinchi bolasi edi bu? 3-uchinchisi. Tish bosmagan hali. 3-uchinchi bolasi ekan. Qancha savdo qilyapti? Qancha? 7-ga sotib olaylar, men 7 kermadim. 7-ga sotib olaverasiz, 7 million. 7.5 ga. Bozor qancha qildi? 9 sotdim, 7 qildim. Ha, 7 million qildi bermadingiz. 9 million kam bor deb turibsiz. 9 million kam bor deb turishdi ekan. Buni bolasi nima? Kiydirib qo'yibsizlar. Yomg'ir yog'yapti-da. Ha? Xunojimmi bu ham? Bolasi ham katta bo'lib qolgan ekan, enasi ham katta sigir ekan. Bu qancha? 12 million. Kam bor. Ha. Nechinchi bola? 3-chi. 3-chi bolasi 12 million kam bor deyshyapti. Sut qancha beryapti? 8 litr sut beryapti-ku. Mol og'riqroq ekan lekin jitchi. Shunday bo'lsa-da 8 litr sut beryapti. Molos qancha beryapti o'zi? Bu qancha beradi? Bu 5 litr. Bu 5 litr sut beradi, bu 8 litr. Qanchaga bordi puli? 10 million 200 ga hozir bermayapsizmi? 10 million 200 ga berishmayapti. Endi molning gavdasi katta ekan-da, gapar edim. Og'riqroq ekan xolos, aybi.
Az yine yemle varsa hangi semirip giterdi bu yani. Bazı bana diyeyim soğuda bul yaptı bana. Bir yerde çıroyla olamallardı, şirket mallardı, terip bu iş bitti. Maş sigirlerimiz yem ağız soğuda bul şey yaptı. Novos çan bulas. Neçe öylek bu? Neçe öylek? 40 günlük. 40 günlük? Ya ondan ötken. Ya 40 günlük de iş yaptı, çiçek attı yok şey yaptı. Çüstü yarkışlağda. Çüstü yarkışlağda. Novos çeken bo'lasan, orqalari keng, mol diyam, zoti ham yaxshi ekan sigirimizda. Hozir qancha sut beradi, nima qiladi, surishtirib ko'ramiz, so'rab. Ola qancha sut beradi deysiz? Ha, qancha sut beradi deysiz? 15 tani yeb ichib o'rnering. 15 ta. Kim chiqarasiz YouTube ga qalasini olasiz? Ha, bo'ldi. Jizalak bo'lsadigan ko'p tomoshim. Ha, bo'ldi. 15 litr sut beradi deyshapti, ola Novos bo'lasiz bilan. Qancha 15 kam bor deyapsizmi? 15 million qilyapti. 15 million qilyapti, bermayapsizmi? Yana bo'ladi. Novosga bo'lasiz bilan 15 millionga bermayapman deyapti. Kam bor menimcha, hozir surishtiraman. Narxida? Ha, endi o'shnaqa-yu, qimmat emasmi? 15 millionga berishmayapti ekan rostdan. Chustim mollari qimmat yorqishlardi ekan. Manusi ham Zoira ekan, da Zoira ekan topaylikchi. $100 so'm charchadim. Ha, bo'ldi, bu shvetdan bo'lardi. Bu ham shved, sut qancha buni? Buniki ham shunaqa. Nechinchi bolasi o'zi? 3-chi bolasi. Ekalasi ham. Bu ham buqachami? Havas buqachi. O, buqachi ekan bu. Va. Chista. Buni ham sut ko'p deyishyapti. 15 litr sut berar ekan. Sigaramiz. Buni puli qancha? 15 kam bor. 15 ta o'zi? Ha, qimmat mollar ekan, men arzoniga ketdim baydan. Xo'sh, chust mollari qimmat ekan. Xo'sh, hayda. Nech pul bo'ldi bu? Bo'g'oz olindimi? Olindimi yo endimi? Sotilyapti. Qancha savdo qilishyapti? 8 million 600 ming pul berishyapti ekan bo'g'ozga. Yaqinda tug'ar ekanda bu. 1-2 kunda tug'ar ekan o'xshaydi. 1-2 kunda tug'adi yo. Rahmat, bolalar ham yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Qalay bo'lyapti savdolar? Asta-sekin. Aylantirib olib qo'yuvroq. Bo'ldi, qo'yuvroq qilib, hozir chiroyli qilib olamiz, buni tanishtiramiz. Ha. Bishkek. Yashang, bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz. Ha, bo'ldi. O'zlari ham mana chiqqanlar. Bo'ylari baland o'zlari. Zo'r yashang, zo'r chiqsa. Achiklari bor. Ha, o'zi anchadan beri. Tanaymiz. Ha. Mol zo'r ekan haqiqatdan. 8 oylik bo'g'oz deyshin. Qancha sut beradi tug'ib qolsa? 20 litr sut beradi. Tug'ib qolsa? Tug'ib qolsa xudo xolos inshaalloh. Hop, bolasi nima endi, xunojim? Bolasi Novosda 22 kunda tug'adi xudo xolos. Yaxshi niyatda Novos deyshin. Yaxshi niyatim bor. To'g'ri, to'g'ri. Ha. Nech pul bo'z savdo qildi bozorimiz aka bugun? Hozir 9 million 700 ming berishyapti. Na, xaridormi? Naqddor. 9 million 700 ga berishmayapti. Nechinchisiga bo'g'ozmi? Birinchisiga. Ye, endi birinchisi. Chiqardimi kurak? Chiqardi, 2 dona chiqardi. 2 dona kurak. 2 dona chiqardi. Yashang. Gelsin to'q. Yaxshilab savdolasak. Ha, xo'p. 9,5 millionga beraverasiz. Yo, ozroqda. Ha. Yaxshilab savdolasak 10 ga beraveraman. 10 ga? O'zini keng qo'yib ol. Qo'shib turishlar. Ha, bo'ldi. Yaxshilab savdolasa 10 ga beraman deyshak. Ha, u 1 yildan keyin berishgan beraverasizmi? Buni 10 yildan keyin beraveramiz. 10 yildan keyin. Yo, zo'r zo'r oldi, gap yo'q. Yashang. Mol haqiqatdan chiroyli ekan. 9 million 700 ming so'mga oz sotishmayapti ekan sigirni. Yumroq qila olaver. Oldik. Shuni ko'p sot. Ha, Goldstein ham chiqdi bitta ozg'iroq ekan. Bo'g'oz necha oylik desam 10-15 kunda tug'adi deyishyapti. Yaqin ekan bola u tug'ishi. Bu birinchisiga ham usti? Birinchisiga.
hayronman men endi. Birinchisiga bo'g'oz yaqinda tug'adi deb aytishyapti. Bir nazar tashlab surishtiraylikchi. Molimizda endi sekin yelinlari qo'zg'ab qopti lekin. Qo'ylari baland ekan. Endi shu sigir birinchisiga ekan. Fermadan chiqibdi chunki uni bo'ynilari hali qancha savdo qilishdi aka? Hozir 14 million. 14 millionga bermayapsiz. Yo, kam bordang? 20 million kam bordi ham. Ha, 20 million kam bor, 14 millionga bermayapsiz. Narxlar oshib qopti. 14 millionga bermayaptilar ekan. Yaqin shu yangi yilgacha tug'adimi? Xudo xolasa. Xudo xolasa tug'adi yangi yilgacha. Mana narxini ko'raylikchi, oldidan mana bo'g'oz o'tyapti mana. Ikkitasi sotilibdi shekilli bular. Sotildimi bular aka? Nechta qancha ketdi? 12 yarim ga? 12 yarim ga ketdi deyshap, tushunmadim. Qaysi biri ekan? Mana yaqinda tug'adigan ekan. Bu sotilmayapti, narxi sotilibdi shekilli. Ha, oldingizmi usta buni? Ha, oldik. Nech pulga? 11 yarim. Ha, 11 yarim ga oldingizmi? Xudo xolasa 1-2 kunda tug'ib qoladi shekilli. 1-2 kunda tug'ar ekan 11 million 500 ming so'mga olish. Tishi nechta ekan? Nechinchi bolasi? 3-chi bola. 3-chi bola, 6-ta tishi bor ekan kurak tishi. Yosh ekan sigir. Gavdasi ham katta, chiroyli ekan, shved paroda. 11 million 500 ga olishdi ekan. Ha, opchi ketishyapti sigirni. Sog'imlari ham zo'r, sut ko'p beradigan ekan. Ana endi mana shu molimizga ham joy chiqsin, shu molimizni ham olib qo'ying aka deyishdi. O'zimizda mollardanmi bu? Quloqiga nomerlarni qadab qo'yib, olaganlan. Ha, mening laqabi shunaqa olaganlan ekanda bularni, sutdor mollardan deysha. Bo'g'ozmi bu ham aka? Bo'g'oz. Necha oylik? 6 oyga borib qolgan degan. Hali qo'lga kelmadi bolasi. Ha, 6 oyga borib qolgan deyshyapti ekan egalari. Lekin hali qo'lga kelmayapti. O'zimiz gallanmasi, o'zimizda oddiyroq mollardan bittasi ekan, lekin ozg'iroq ekanda, orqalari keng, yaxshi mol ekan bu ham. Sigir yaxshi ekan, sut ko'p beradigan bo'lsa. Nechinchi bolasi ekan qonidagi aka? 3-chisi. 3-chisi, xudo xolasa. Qancha bo'ldi? 7 million savdo qilish. 7 millionga bermayapsizlar. O'zi qancha so'rayapsiz? 10 million kam bor deb. 10 million kam bor deb turaverasiz. Ha, yashang. 7 millionga berishmayapti-ku. Qaydiki mol o'zimizga? Skavatniki. Yangi Qo'rg'ondan kelibdi mol. O, ancha yo'l bosib kelibdi. Ha, yashang, gap yo'q. Endi bu molni deroq desangiz, do'stlar, uni gallandi oldida bunga ikkita beradi-da, qarang. Gallandi puliga. Keraklar zerik qolma ishlayapti-kan. Ha, bu ko'chalar chiqqanini qarang, mana simentallar chiqibdi, mana kichkina zotdor parodalar ham chiqibdi, novozchalarni. Shulardan mana hozir narxlarini sekin surishtiramiz bozorni ko'rib. Mana ham chiroyli ekan, sho'xroq ekan lekin. Suzaman deyapti-yu, har qalay o'tgan odam degan. Simental. Hozir oldidan ko'raylik, endi orqasidan aylanib ko'rsatamiz. Ana yosh buqacha ekan. Bu 7 ga bitsa 7 ga o'tib berar, 7 so'rayapti. Largini 12 beryapti, bermaydi. Simentalni 12 million qilyaptimi? Simentalni 12 million. U necha yosh simental? Kurash chiqardigan? 1,5 yoshdan o'tdi. 1,5 yoshdan o'tdimi? 1,5 yoshdan o'tdi deyshyapti. Sotamiz. Mana necha oylik bu? 7 million so'rashyapti ekan mana. Kimdirlar 7 millionga o'tib bering deyshyapti, kimdirlar 7 million pul berishyapti ekan. Yosh ekan, lekin bir ajoyib chiroyli ekan bu ham. Xo'sh, simentalni 12 millionga berishmayapti ekan. Simental semiz ham ekan-da. Yoshu, lekin chiroyli boqib qo'yilgan ekan. Oyoqlari ham, u qo'llari ham baquvat, baquvat bir polvon ekan bu ham. Bu qacha? Ana shu telefonlarga shu kiring. Bozor chaldonam. Vo, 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 mana harakat qilyapti sizga. Dahshat. Narxlar dahshat deb qo'yishadi. Men bari mana shu simentalga qiziqdim, bori.
onu sonları çıkıp işip cüde zor semirgen eken de kollar yan bakı var yavaş simental ne olasıca Manus Suzey'de geldi kimden üçüncüsü? Manus kimden eken adam? Yaman eken bu ütken mi razborkalar eken? Manu var ya nergi taraftan kim ütse uşan razborkalı Suzey yaptı bu? Manu Yaman'da 7 yarım milyon sonra şey yaptıken küşlüsünü. O nergi ekelesini 16 milyon sonra yaptılar da. Sağda kutu cüpü geyen 16 milyon. Manu onu özüge 7 yarım milyon kul bir şey yaptıken. Bu yağdayan domuzlar bu o. Bu kaçalar. Harkılıdan terip koyuşuptu. Mene de sel orta çorağı borakken. Harf kımmatı. Bana öt getişti. Ola borakken. Şüvet bar odalar borakken. Yani adamlarım sel ötüp seyirlep oldu. Novosçalardı. Şüvet bar odalardı. Bir narkıya kızık aylıkçı bulardı. Kimden erken kele bulu? Sizlerden mi? Sizden mi? Sizden mi? Sağda akıllı şey yaptı mı? Ki? 9 yarım milyon. 9 yarım milyon bunu vermeyiz. 9 yarım milyon sağda akıllı şey yaptı ki maaşını olacağımız gibi. Çıkar gelmek ki kurek? Endi çıkaz yaptı. Endi 2 hoş kötü yaptı kendi bu. 9 yarım milyon ki bunu verişme yaptı ki ne olacağımız. Şöyle para da. Ola çi ola. Aki ola sizden mi de? Ola sizden mi? Az ola turup da bana onu 10 milyon 200 bin gibi alışıptı az da. Arkalarını almıştır şeye turuyordu. Ne iş bile gettiği kendini sorup basam 10 milyon 200 gibi getirdi bu. Ne olasınız. Bu ne iş bile bu arada ki? Kaç kılıçı sağda mı bugün? En sağda kılıç yaptın. Kaçı sonra şey yaptın? 11'den belen. 11'e vermedim. 11 milyonu verişme yaptım ona para. Olayam sizden mi? 11'e verişme yaptım. 10 milyon 200'e bu boptu. Olga çoğu var mı? Ekte ekte. Ana şu. Ana şu Novosçalarda qatarda boqa degani bor ekan, Golshteynlarda. Ozgina ozg'iroq. Bularni сразу yemga tashlaydigan chi chiqarib oldim to'g'a? Kurash. Kurash shali chiqarmadimi? Ha, kurash shali chiqarmayapti. Nechi pul savdo qilyapti bozor so'radimi? Ha, so'rayapti. Qancha berdi bozor bugungi pulni? Ochlang. 25 deyamiz kam. 25 million kam bor. Ho, bozor qancha pul berdi? 20 million. 20 millionga bermayapsizmi hozir? Yo'q-ku. Ha, doğru 20 millionga bor deyshap, sotmayapsiz deycha. Katta ekan-ku. Yo, o'sha surishtirib ko'rdik, 20 ga boryapti deb aytishyapti. Men qimmatroq deb so'ragandim. Chunki ozg'iroq ekan-da, eti pastroq. Endi yemlasa bular go'sht oladiganda, xudo xolasa. Lekin go'shtdan shuni esdan chiqarmoq kerak, sut yo'nalishidagi zotdagi mol. Go'sht yo'nalishidagi emas. Ularni sog'di sigirlari yaxshi sut beradi. Kattaroq novosimiz ham bor ekan, yetilib semirgan, yaxshiroq ekan. Ko'rinishidan juda yosh katta novosga ham o'xshamaydi. Nech pulga bordi pulak buni? 13 ga chiqdi. 13 ga bermayapsiz. 13 millionga berishmayapti ekan. Ammo juda yaxshi semirgan. Yosh ekan-a? Aka 2 yillik. 2 yillikmi? 2 yillik yosh ekan novos ko'rinib turibdi. Ranglari qop-qora zo'r ekan. Urug' olgani ham ko'paytirgan ham bo'lar ekan. Ha, 13 millionga mana shu buqamizni berishmayapti endi. Bu hozir 10 million 200 ga sotilgan ovoz topib ketishyapti mana. Ha, chiroyli xunojinchamiz bor ekan, yoshroq. Orqada novozda sushib qo'yib turaman dedim. Yosh ekan hali, chiroyli ekan. Hali necha yosh bo'lib qoldingiz? Chiqarmaganmiki? 1 yoshdan jicha o'tdi. Bo'g'ozmas ekan, qisir ekan. Qisir deyishyapti. Mashu buzoqchamiz, xunojin. Okay.
Bir yaştan ötken indi sekin pulga qiziqaylikchi buni. Qancha qildingiz? Nechta pulga bordi? 78 berdim. 78, 7 million 800 ga. Ha, qizillar. Qanday yaroq bo'ladi? Ha, ha, ha. Nima qilasiz? Yo, buni hali ko'radi-da odamlar. 7 million 800 ga berishmayapti. Ha, xunojinda. 7 million 800 ga xunojinchamiz chiroyli ekan. Shuni berishmayapti. Qochib qolgan bo'lishi mumkinmi? Novoslar bilan birga yurmagan, ha? Yo'q, novos bir joyda turgan novoslarga qo'shilmagan. Ammo sigir qilib olsa ham zo'r bo'laveradi degan ekan. Kalta boshlari ham kichkina do'mboq. Mana yoshrog'idan boqaman deganlarga yana novoschalardan 6 million 300 ming so'm hozir pul berib turishgan ekan. Qancha savdo qilyapsizlar akalar desam 63 pul beryapmiz deyishdi. Sotishmayotgan ekan. Lekin bu novoschamizni ko'rib turib egalaridan so'rasak nech pulga bordi desak 7 talab 7 milliongacha savdo qilgan ekan. Hozir 6 million 300 endi. Hali pastdan savdo qilib chiqiladi-yu. O'shna qilib savdo qilishyapti. Boqqanmisiz chiqarib turib kurak? Yosh hali. Hali yosh bo'zaga. 1 yoshdan o'tgan. 1 yoshdan o'tgan. Boqoladigan degan, ha? Boqmayaganda yemga tashlaydigan boqmalar degan. 7 million so'mgacha borgan ekan. Yashang gap yo'q. Qaydimi ola bu? Kasan soydiki. Ha, novosni ko'rsatayotganimda mana bitta muxlis akamiz keldilar. Ufoda ko'rardim ro'sa deyishdi hozir quloqdan cho'zaman deb kelgan ekanlar, ha. Xunojinlardan ol deb mana aytishyapti. Hozir borib to'g'ri xunojinlardan olaman. Sizlarga salom, sizlarga salom. Mana yuribmiz. Hammas joyida. Yaxshimi axir? Kafelni yaxshiteringlar faqat. O, ustalar ekan-da. Ustada ular. Yaxshi ishlanglar brigada. Hammalaringa salom ekan. Akamni ko'rgan taniganlar bo'lsa. Qara, xunojinlardan olaylik. Xunojinlardan ko'rsatinglar deyishgan ekan. Ko'rsatamiz. Bular bo'g'ozmas o'z semiz boqmalar yoki shunaqalar. Yosh ekan lekin mana o'zi hali bo'g'oz bo'lishiga ham chicha bor ekanda. 1 yoshdan 1 yoshdan o'tgan-a bular hali 1.5 yosh bormi? 1.5 yoshga boradi. Hali chiqmagan yosh ekan, chiroyli mol ekan. Sigir qilib olsa ham zo'r mol bo'lar ekan. Nech pulga so'rashdi bugungi bozorda buni? 5 million 150 5 million 150 ga berilmayapti. Sizikicha aka qanchaga bordi? Sizga ham shunaqa 5 million 150 ga. Ha, buni ham sifati yaxshi ekan-ku. Bu ham 5 million 150 ga boribdi, sigirimiz ham berishmayapti. Bu lekin 2 yoshga borib qolibdi ekan-ku, yo bormagan. 1.5 yosh chiqarga yo'q mali? Yo, 1.5 yosh deyshyapti. Xunojin. 5 million 150 liklar mana. Buni ham qonnini to'ydirib chiqishibdi. Pishirib. Xunojinlarimizga. Mana yana xunojinlardan bittasi mol qilaman deganlarga. Bu lekin kattaroq ekan, bo'ylari ham balandroq. Chiqardim aka bu 2 yoshga borgan? Bormaganmi hali? 1.5 yosh. Endi boradi, ha? Jichcha qolibdi ekan-da. Bo'g'ozmasa bu o'zi. Bo'g'ozmi? Ha, aniqmi? Buqalar bilan yurgan, yaylovda yurganmi? Ha, bir oy bo'lgan. Endi uni aniq deb bo'lmaydi, rostdan to'g'ri aytyaptilar. Aniq emas deb aytishyapti. Bir oy bo'lgan ekan. Lekin bo'ylari ancha baland, eti ham yaxshi ekan. Qochib qolgan bo'lishi ham mumkin. Buroy bo'pti qo'yib qo'yishgan ekan. Aga nech pul so'rashdi buni endi? Voy. Sal cho'chib ketdi. Qanchaga bordi rostman aka, suv bugun bozor pul bergan. 700. 7 million 100 ga bermadingiz naq savdoga. 7 million 100 ga berishmayapti ekan. Xunojinimiz. Ha, bo'ldi, olamiz. Olaveramiz bilan. Ha, bo'ldi, olaveramiz, bo'ldi aka. Bu mana yosh xunojincha buzoqchalardan yana bittasi semizroq ekan. Akam gap yo'q, olaver, olaver, ikki martadan olaver deyishyapti.
Mana shu sigirimiz. Patlarni olib ber. Olyapti zo'r. Necha yosh bu aka? Bu endi 1 yosh bo'ldi. Endi 1 yosh bo'ldimi? Zoti yaxshi ekan-da katta bo'ldi bolasi ekan-a. Bo'g'o endi qochib bo'ladimi? Endi bu qo'yib qo'yadi. Endi bu qatalar bo'lar ekan-a. Nechmi so'rayapsiz o'zi? 6.5. 6.5 kam bor. Kam bor. Bugungi bozor qancha pul berdi? 6 million berishyapti. 6 millionga bermayapsiz. 6 millionga mana shunday chiroyli buzoqchamiz ana akam berishmayapti. Qaydagi akam ol? Qirg'izistondan kelganmi? Ha, Qirg'izdan tushganmi? Ha, Qirg'izistondan tushganlardan ekan. Uyda boray yana xudo xolasa. Uyda serob deysi. Fermer. 50-60 ta bo'lar. 50-60 ta mollari bor ekan, katta fermer ekanlar. Uyga boramiz, xudo xolasa syomka qilamiz aka. Xohlasa. Ha, bo'ldi, boqishlarni o'rgatasiz-da sirlaridan bo'lsa. Xudo xolasa o'beraysiz aka. Ha, bo'ldi, boramiz bo'lmasam. Qayda, shahardami? Ha. Shaharga boramiz mana. Ana uni oldida mana ola ham turibdi. Bo'ldi. Hozir olamiz, ha. Bu ham mana hali qochmagan kichkina bo'zaklardan ekan, o'zi semiz ekan. Mana shu sigirimizni mana hozir bo'zagimizdan aniqrog'i narxiga qiziqib ko'ramiz. Bitta shoxi sal sinib qopdi-da, bozor-mozordan kelyaptir badishmiz. Lekin semiz ekan. Qorodorlar anaqasi. Ha, mol bozorda bo'lmasam ushlar chiqaveradi. Sentlarimiz oladi. Mana. Sentlarimiz shunda. Shu sigirimiz hali bo'zasi ekan. Bu 2 yoshga borgan yo'q aka hali. Chichqarga yo'qmi-ki? Hali chichqarga yo'q, 2 yoshga borgan yo'q ekan. Bu ham yosh ekan. Endi 1.5 yosh, 2 yosh orasida o'zi bo'g'oz bo'ladi-da, hali bo'g'ozmas deyshab. Nech pul savdo qildi aka bugun? 6.650 ga bermadingiz. 6.650 ga mana shunday go'zagimizni berishmadi. Mana odam to'polon qilib uzoqdan yugurib keldi, mana o'z sigirimiz ham bilmayman bu qanaqa ekan. Ikkita kichikroq xunojinchalardan ham, xunojinchalardan ko'proq ko'rsatamiz dedik. Xunojinchalar bozordamiz, chiroylisi bor ekan ana bir jub. Bir jubdan ham mana o'si juda a'lo darajadagi, orqalari keng chiqqan zotli xunojinlardan ekan. Qarang, ola. Men qarang. Mana mashina. Pulga to'yasan. Narxiga qiziqib ko'ramiz. Ozg'iroq ekan, sal semizroq ekan. Gavdasi ham kattaroq ekan. Endi sekin puliga qiziqamiz. Qancha bo'ldi ekan? Aka, necha oylik deysiz mashinalarni? Aniq bilmaysiz. Qanchadan savdo qilishdi? Savdo. Qoran savdo qilishdi. Nech pul so'rashyapti aka mana shu qoraga? Hozir qancha savdo qilishyapti? 3.900.000 qoraga mana shunga. 3.900.000 so'rashyapti aka qoraga. Voy, ko'rdingmi, mahkam bilma, o'tibdi. Savdo qilmadi deyishyapti, so'rashmayapti ekan bizning bozorda. Yo'q. Ya, mo'g'i bor ekan. Aytkilari kelmadi, bilmadim endi. Mana uni hozir 50 ming, 4 millionga 50 ming o'tib ber deb turishibdi. Mana xunojinimizni-chi? Nech pulga bo'ldi? Buni 37 qilishdi, aka. 37. 3 million 700 savdo qilishyapti ekan buni. 3 million 700 manosini savdo qilishyapti ekan xunojincha buzoqchani. Kichkina. Orqalari keng, yaxshi. Ha. Zo'r mol zo'r ekan. Ha, gap yo'q. Ha. Qo'yib qo'yamiz. Ye, qanchaga baraka bo'ldi? 50 kam. 50 kam bo'pti. 3 million 950 ga ketibdi. 50 kam bo'pti. Manolari ham bor ekan. Mana endi mana shu kichikroqlarni ham qiziqib so'rab qo'yamiz narxlarini bu yerdan ham. Ekalasini. Xunotuncha buzoqlarimiz qancha bo'ladi degan bular ham. Hazil qizib hali. Manosini 4 million 300 ga, manosini 4 million ga berishmayapti bular. 43 ga, 4 million so'mga savdo qilishyapti ekan. 5 milliondan kam bor deb turishibdi mana savdoni qizdirishib. Chiroylisi bor ekan mana yerda, mana shu yerdan to'g'ri o'tib ketsam bir narsa qilib. Yosh shved paroda chiroylisi bor ekan. Zo'r ekan mana bu ham. Otga o'xshaydi, toychoqqa, toyga. Oyoqlari tag, ikkita oyoq oq ekan-da. Yosh ekan. Qancha yosh deysiz? 1 yoshdan o'tgan.
7 oylik. 7 oylik mi? Hali ancha yosh ekan, 7 oylik bo'lsa katta ekan ham. Buzoq ekan hali. Katta shved paroda mollarni bolasi ekan-da. Nech pulga so'rashdi aka bozorda bugun? 4600 ming qilishyapti. 4600 ga bermayapti. Sifati ham bor ekan-da, gavda ham bor, sifati ham bor. Orqalari ham kelishgan. O'shada kelishgan, chiroyli ekan-da. Unisiga 7 oylik degan aytsak-ki, men voy vo dedim. Zoti zo'r buzoqcha ekan. Katta bo'ladi. 4 million 700 ga bugungi bozor savdo qilib berishmayapti. Yashak aka gapiga rahmat.